Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arslan savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimiz yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lishni unutmang. Bizning kanalda Qo'qondagi barcha arzon tovarlarni optimal narxlarini sizlarga namoyish qilamiz. Mana hozir do'stlar, bir ko'ynalarni shu do'konga keldi. Ayollar uchun juda chiroyli, sifati zo'r, materiallari yaxshi material, albatta asos ishlab chiqarish, bundan tashqari 5 kegitki bor ekan. Hozir hammasini tanishtirib o'tamiz. Materialni so'rab, narxlarini, razmerlarini so'rab o'tamiz. Kimga ma'qul kelsa, mana shu ekranda ostidagi nomerga telefon qila olasizlar. Zakaz qilsalaring, 12 ta viloyatga chiqarib berishga sharoitlari bor. Bundan tashqari, Rossiya, Qozog'iston, Qirg'izistonlarga ham bor sharoit chiqarib berishga. Agar mana shu O'zbekistonda ishlab chiqarilgan, mana ishlab chiqarish ekan mana shular. Mana shu narsalar ma'qul kelsa aytsalaring, shu yuborib berishadi, uzoq yo'llaringni yaqin qilib. Endi do'stlar, hozir mana shuni bitta-bitta tanishtirib o'tamiz. Mana shu yerda tepadan boshlasak, mana shu tepadan boshlaymiz hozir. Qayta asbatda 5 kekki ham narsasi bor ekan do'stlar. Ularni ham hammasini hozir bitta-bitta mana shu bir boshdan tanishtirib, narxi bilan o'tamiz sizlarga. Xo'sh. 75 mismi? Mana 2 ta fason, mana 3 ta fasonmi mana shu? Do'stlar, mana shu 1, 2, 3 ta fason, 3 xil rasvetka, bundan boshqa rasvetkalar ham bor. Rasvetkalar bor. 10 xil rasvetka bor. Rasvetkalar bor do'stlar, 10 xil rasvetka bor. Razmerlari 46, 48, 50-inch razmerlar. Do'stlar, mana yaqindan olamiz. Mana materiali shifon. Hozirga rasa zo'r. Bu ikkitaida yana birorta narsasi bor, astarli. Do'stlar, ichida astarli, qo'llarda rezinka bor. Mana aytlarga varvaraq qilib, chiroyli qilib, rasa sifatida berishgan. Bu o'zimizda ishlab chiqarishmi kerak? Do'stlar, bu o'zimizda ishlab chiqarish, mana shu Qo'qondan chiqib turgan narsalar, mana shu narsalar mana. Hozir unda mana shunda cho'zib yuborsiz bo'lamizmi? Iloji bo'lsa agar. Ya, yaqindan ham bir materialni o'tkazing, ko'rsatasiz. Yo, o'varaylik aka. Do'stlar, mana hozir olamiz. Shuni yaqin. Mana do'stlar, ko'rinishi, mana yaqindan o'zi qo'llari zo'r, mana rasa zo'r qilib tikilgan rezinkalari, mana ko'rinishi. Ichida shu astarli dedingiz-a, mana kinoy. Ichi astarli ekan mana. Tanishtirib o'tamiz. Ichi ko'rinmas ekan, juda yaxshi. Mana turishi. Mana astarli ekan. Kengligi juda keng do'stlar, mana yaxshi 46-inch razmer ekan, shu eng kichkinasida va eng kichkinasi. Narxini necha pul deyapsizlarmi? Optim eng oxirgi narxi. Do'stlar, eng oxirgi narxi optimga berishib turgan narxlar. Dona ham sotasizlar albatta. Donaga necha pul mana shu? 120. Do'stlar, donaga mana shu narsani 120 emasmi? Shu yerda o'zida sotishyapti. Optim narxi o'sha ko'p olaman degan, shu magazin bilan shug'ullanaman degan insonlar uchun juda qulay bo'ladi mana shu. 75 ming so'mdan olib turib, shu bemalol shu 150 dan sotsa bo'laradi-da. Foydalanishga juda yaxshi. Endi mana ulari fasonli ekan mana shu. Bulari boshqa fason, mana shu yerdan 4 ta bo'lsa kerak, mana shu 4 tasi. 10 xil rasvetkasi bor. 44 dan 50-inch razmergacha 5 kegitli narsalari mana. Mana yaqinroqdan olaylik, materiallarni ko'rib o'tib olasizlar. Xo'sh. Razmerini aytdik, materiali qanaqami? Bu ham shifon. Faqat shu 5 kegitda ishlab chiqarilgan ekan bu Qirg'izistonda. Narxi qancha bo'lyapti ularning? 150 ming pachka. 150 ming so'm pachka. Donaga 200. Do'stlar, mana kim mana 5 kegitda narsasini xohlasa, 5 kegitki ham bor. Bundan ham qancha xohlasa bormi zakaz? Zakazga bor. Endi bu ishlab chiqarish bundan o'zi sexda zakazga qarab chiqarilaveradi. Buni aytib o'tdik. 150 ming so'm endi mana ulari. Har xil rasvetka. O'zi mana shu yerda o'zida ham o'zi ancha bor ekan. Do'stlar, mana rasvetkalar ko'ryapsizlar, hammasi ko'rinyapti. Material qanaqami? Singapur. Singapur degan material ekan, bu qayerdagi ekanmi? Bu Toshka. Bu Toshka o'sha. Toshka o'sha ekan. Razmerlar qanaqa bo'lyapti ularning? 44 dan 52 gacha. 44 dan 52-inch razmergacha do'stlar. Nechta razmer, nechta bo'ladi o'shanda? 6 ta razmer ekan. 6 ta razmer. Qo'llarda rezinka bor, belida belbog'i, oldida tugmali cho'ntaklari bor ekan. Juda chiroyli qilib mana. Vishipka original ekan, vishipkalari. Taylarim deb tekizaman. Ichida astari yo'g'a. Mana shumi? Mana ashkinoyimizning ustidagi narsa ekan mana. Ko'rishlaringiz mumkin do'stlar mana.
Juda chiroyli turibdi, o'zi yarashib. Narx qancha ekan bularning? 110 ming pachka. 110 ming so'm pachkaga berilyapti ekan. Donaga nech pulni beryapsiz? Donaga 150 ming. 150 ming so'm donaga, 110 ming so'm pachkaga do'stlar, 10 xildan oshiq rasvetkasi bor. Qancha xohlasalaring bor, zakazni qila olasizlar, shu aytganimizdek. O'zbekiston 12 ta viloyatiga jo'natib berishga sharoitlari bor. Bundan tashqari, shu aytib o'tganimizdek, Qozog'iston, Qirg'iziston, Rossiyalarga ham chiqarishga yo'llar bor, bemalol zakazni qila olasizlar. Endi hozir mana tomondan o'tsak, mana o'sha Bishkekda rasvetkasi. Bularni Bishkekda rasvetkasi deymiz. Mana tepadagina, ha? Aha, bular biras. Mana do'stlar, mana ular ham ishlab chiqarish Qo'qonda bular, ha? Mana 5 xil rasvetka do'stlar. Mana garohligi bor. Mana ular hammasidan bor, har xil. Buni misol boshqa rasvetkani tashlab turib chiqarib bering desa ham ilojisi bor, to'g'rimi? Do'stlar, sharoit bor, chunki ishlab chiqarish mana shu Qo'qonda o'zidan ishlab chiqariladi, mana shu o'zimizni, mana shu kinoyimiz sexidan. Bemalol telefonda qila olasizlar, mana shu narsalar kimga qiziq bo'lsa. Rasvetkalar qancha xohlasalaring bor. Xo'sh, bitta hozir shu 5 xili bor ekan. Razmerlari qanaqa bo'ladi bularning? 46 dan 52 gacha. Bu ham 6 talik bo'lyapti shu, 5 taligi. Do'stlar, mana qo'llarda bantikchalari bor. Ko'rishlaring mumkin, juda chiroyli. Aytlari rezinka. Ichlari rezinka. Mana belbog'i, bu o'zi bilanmi bu? Belbog'i o'zi bilan. Manusi ham o'zi bilan. Do'stlar, mana komplekt olasizlar, kim olsa foydalanish uchun yaxshi. Ichida ham buni astari bor-a. Ichi astarli do'stlar, ichi ko'rinmaydi. Hamma narsasi mana shu turishi bilan, bular mana shu sotiladi bular. Optim bahosini hozir aytamiz. Razmerini aytdik 5 ta. Rasvetkalar qancha xohlasalaring bor. Agar shu materialni boshqa rasvetkalaringiz o'zlaringizda bo'lsa ham bemalol tashlasalaring, zakaz qilsalaring chiqarib berishga sharoitlari bor. Belida rezinkalari bor ekan. Yelkalarda mana nima varvaraq dedimmi, nima? Varaqli bor ekan. Narx qanaqa ekan bularning? 80 ming so'm pachka narxi. Shu o'zi sexdan chiqib turgan narxda bu, to'g'rimi? Sexdan chiqib turgan narx bu do'stlar, mana o'sha optim narxi. Donaga shuni nech pulga sotyapsizlar? 100 ming so'm. 100 ming so'm donaga sotishyapti ekan, shu o'rtada 20 ming so'm dona bilan shu optimda o'rtasida o'ynab turgan shu 20 ming so'm narx o'ynayapti ekan. Mana do'stlar, mana ko'rishlaring mumkin, shularni bir yaqinroqdan olaylik mana. Ma'qul kelgan bo'lsa, zakazni qila olasizlar, mana shu ekranda ostida o'tyapti turgan nomerga. Mana shu turishi komplekt bu narsani. Mana ularingizni ham aytib o'tib ketaveraylikmikan? Ha? Bular bor ekan mana. Ulgurmayapsizlar. Do'stlar, mana shu narsalarni hozir mana kinoyimiz o'zi aytishyapti, eng yaxshi ketyapti, hadovoy deyishyapti. Bu ham baytnikimi bu? Ha. Yoki Bishkekmi, Toshkentmi? Bishkekniki bor edi, bu chiqardik. Ha, bu o'zimizdan chiqyapti turgan narsa. Do'stlar, bular ham mana shu hammasi shu bitta sexda endi. Hammasi bitta sexdan. Bu ham mana shu turish komplekt bo'lyaptimi? 44-inchi razmerdan 50-gacha 4 ta razmer. Mana bo'ynidagilar bilinadimi bular? Bular chiroyga, chiroyga ilib qo'yishgan ekan. Bellarida do'stlar tasmasi bor. Xo'sh, belida ham rezinka bormi? Belida ham rezinka bor, ham kostyum. Oho, bu juda uzun ekan bu. Uzun. Yosh shu kelinchaklar, yosh qizlar uchun juda zo'r. Shu vecherni o'ynayotgan do'stlar mana. Tugmalari bor. Hammasi foliya ko'rsatyapmiz mana. Qo'llarda mana. Mana shu yaxshi ketyaptimi hozir? Mana shu bilan. Mana ularmi? Hozir mana shularda yaxshi ketishyapti deyishyapti o'zi. Endi mana shu yerdagi hamma narsa ham yaxshi ketyapti endi o'zimizning narsalar. Xo'sh, mana ularga uspet qilmayapmiz deyishyapti. Razmerini aytdik. 5 ta razmer dedingiz mana uni, ha? 5 ta razmer. Xo'sh, narx qanaqa bo'lyaptimi? Buni pachkaga 135 mingga ulgurmayapsizlar. Ulgurmayapsiz. Donaga 180-190 sotilyapti ekan. Haqiqatan ham chiroyli ekan. Yaqinroqdan olaylik. Pachkaga ham zo'r. Yaqindan mana tanishtirib ko'rsatib o'taylik. Bu nima emas ekanda, razmerda tanlamas ekanda, ketaverar ekanda hamma. Do'stlar, mana yaxshi narsa bular ham. Narxini 135 pachka, donaga 190-180 shu shunaqa qilib sotishyapti ekan mana. Buni rasvetkasi nechta bo'ladi? Rasvetkasi to'ra ham bor, 5 xil. 5 xil rasvetka bor ekan bu. Buni ustidan 5 xil rasvetka ekan do'stlar.
tanıştırıp öttük ulardı. Kimge kızıq bulsa meşteki nesalar. Hani Bishkek'ten taşkarı meşte, işlep çıkarışı bana meşteler ha dostlar. Hani kuruşları mümkün bayit. Bunu tipe de giyemedi. Bana üç kıl, bana meşteler, bana zakas kılıçları mümkün. Hokula gelinlerince hamas işlep çıkarış uzlardan kanca hokula salani yet kızı berişen. Bana onlar tipler. Ular Bishkek'te keken. Aha. Bana onlar şu Bishkek'te nesalar eken. Yani dostlar, barchasini tanıştırıp o'tdik qo'ldan kelgancha. Kimga ma'qul kelsa, mana shu narsalar. Bemalol mana shu ekran ostiga o'tib turgan nomerga telefon qila olasizlar. Hozir kinamizdan nomerlarni olib, aytganimizdek, 12 viloyatga chiqarib berishga sharoitlar bor. Bundan tashqari shu Rossiya, Qozog'iston, Qirg'izistonlarga ham bor. Yo'llari bemalol zakazni qilib, aytsalaring bo'ldi, uzoq yo'llaringni yaqin qilib chiqarib berishadi. Endi nomerni versiyasi. Haqdaki mi, sizdeki mi? 90'lı 343 54 dostlar, ben şu nomerge telefon kılı orasılar. Telegramımız var mı yok? Dostlar, Telegram var. Telegram orkaliyem sohbet kılıçları mümkün. Eğer rasımlar kaysanız kızı bulsa, rasi ötkeleri açsalarını uzlar taşır. Bemalol olan mülakat kılıçları mümkün. Dostlar, videolarımız makul kegemiz. Elbette like basıp bizini kolla kodlaşın ki sonra kalamız. Barchaga rahmat.